Yangi avlod texnologiyalari tobora tez rivojlanib borayotgan dunyoni yanada shiddat bilan odimlashga undamoqda. Bugun hech bir sohani zamonaviy texnologiyalarsiz tasavvur qilishning imkoni yo'q. Bir so'z bilan aytganda, taraqqiyotga yo'l raqamli texnologiyalar bilan. Yurtimizda mazkur soha rivoji uchun qator imkoniyatlar ishga solinmoqdaki, buni joylarda qad rostlayotgan texnoparklar misolida ko'rish mumkin. Yaqin orada Toshkent viloyatining Ohangaron shahriga yo'lingiz tushgan bo'lsa, bir qarashda innovatsiyalarni esga soluvchi mana bu bino diqqatingizni tortishi tabiiy. Endilikda bu maskan o'z kelajagini IT sohasida ko'rayotgan viloyat yoshlarining orzulariga qanot bermoqda. Toshkent viloyat yoshlar texnoparki 2021-yil 17-fevral kuni o'z faoliyatini boshlagan va yoshlar texnoparki shu Toshkent viloyatimizdagi Olmaliq, Angren shaharlaridan o'z yoshlarini qamrab oldik. Va bu yerda kelajak kasblariga, ya'ni IT, veb dasturlash, robototexnika, 3D modellashtirish yo'nalishlari bo'yicha yoshlarimiz tahsil olishyapti. Hozirgi kunda bu yerda yoshlarimiz 100dan oshiq yoshlar bor. Mavjud va yoshlarimiz shu yerda tahsil olib, bir yil davomida tahsil olib, ustoz shogird an'anasida shu yerda qolib, o'zlari proyektlar, shu IT bo'yicha yo'nalishlar bo'yicha programmalar, 3D modellashtirish bo'yicha o'zlarini 3D modellarini yaratishga ulgurishdi albatta. Bu xonamiz 3D modellashtirish xonamiz. Bitta bu yoshlarimizga 3D modellarni o'rgatamiz va bizga shu innovatsion rivojlantirish vazirligi huzurida ochilganligimiz uchun innovatsion rivojlantirish vazirligidan moliyalashtirilgan. Bu ko'zoynaklarda, albatta, bu ko'zoynaklarda birinchi ochilganimizda o'tgan yillarda o'zi tumanimizdagi, shahrimizdagi yoshlarimiz 3D model nima o'zi degan tushuncha bo'lardi. Va ularning savollariga javob berish uchun shu ko'zoynaklardan biz foydalanganmiz. Bu xonamizda yoshlarimiz o'z ishlarini olib borishadi va xonamizda 4ta ko'rib turganingizdek 3D printerlari mavjud. Bu printerlarimizda shu loyihalarimiz chiqarilgan. Anglaganingizdek, ushbu sohalarni egallash uzoq muddatni talab etmaydi, biroq katta imkoniyatlarni taqdim etadi. O'qishni boshlaganiga 6 oy bo'lgan Jahongir allaqachon buyurtma olishga ham ulgurdi. Mana bu uning 3D modellashtirishdagi ilk ishi. Bu men birinchi yasagan modellarimdan biri. Bu to'rburchak bo'lishining sababi bu 3D olamda hamma narsa to'rburchak narsani ibodat bo'ladi-da. Bu o'sha stol rasmi. Boshida robototexnikaga qiziqardim. Temir tersakdan narsa yasashga qiziqardim. Keyin bu yerga kelgandan keyin hammasini virtual qilsa bo'ladi degan yo'nalishda esimda. Keyin bu yerga keldim, 3D modellashtirish bo'limini topdim. Bu menga juda yoqdi bu. Keyin modellar yasab boshladingiz. O'qish boshladim. Men bu yerga kelgandan keyin o'zimga 3D yo'nalishini topdim. Rasa yoqdi menga. Birinchi ko'rganimda fantaziyalarim rasa fantaziya qildimda nimalar yasashdi, o'z qiziqdim. Keyin shundan beri shu yerdaman. Bundan keyin 3D modellarni yasab animatsiya bo'limiga o'tmoqchiman. Animatsiya bo'limida ko'p yasalgan 3D modellar bitta joyga jamlanib, ulardan kichik yoki katta video olinadi. Qancha vaqtda sohani mutaxassisi bo'lasiz bu yerda? Aynan shu yo'nalish o'zim tugatish uchun menga 6 oy vaqt yetdi. Bu yoshlar esa texnoparkda avval bilimli, keyin ishli bo'ldi deydi Oybek aka. Hozirgi kunda bu yoshlarimiz, mana ko'rib turibsiz o'zingiz, tekstillar bilan hamkorlik qilingan va bu korxona bular bu qizimiz hozir o'sha tekstilga kelgan xodimlar keldi-ketsin nazorat qilyapti va bir oyda qaysi xodim qancha pul mablag' olishini hisoblab berishadi. Buxgalteriya atchotini qilib berishadi. Chunki ko'p hollarda xodimlar men ishga bordim deyshadi va pul olishni xohlashadi oylikda. Bu yoqda pa faktu bor. O'sha xodimlar qaysi sanada korxonaga kelishgan va qaysi soat nechida ketishgan. Hammasi bularda bazasida bo'ladi. Nargi qizimizga keladigan bo'lsak, do'konlarda, El makon do'konida shu xaridorlar keldi, ketdi, nechta odam do'konga kirdi va nechtasi tovar sotib olib chiqib ketibdi. Shularni ko'rib turishadi. Va atchot berishadi. Albatta. Ko'p yoshlarimiz uylarida kompyuteri bor, interneti bor, sharoit bor, bemalol ishlashyapti.
o'zlarining uylaridan. Hozir 2 milliongacha pul topishyapti bular. Ha, sohaning yutug'i ham shunda. Hozirgi kunda yoshlar texnoparki aholini bandligiga ko'maklash markazi bilan hamkorlikda shu Ohangaron shahridagi yoshlarni, yoshlar daftarida turuvchi ishsiz yoshlarni tekinga shu yoshlar texnoparkida kompyuter savodxonligiga o'qitish bo'yicha yoshlarimizni olib kelish, olib kelganmiz. Yoshlarimiz shu grant yutib olishgan, grant desagan bo'ladi. 3 oy kompyuter savodxonligini o'qishadi va xudo xolasa ish bilan ta'minlanadi. Endi yo'nalishingiz robototexnikami? Robototexnika. Qiziqasizmi shu sohaga? Men robotga kim qiziqmaydi deysiz? Hamma qiziqadi, robot yashar. Yoshlar. Endi qiziqish katta hammasiga. Qanaqa robot yaratmoqchisiz endi o'zingiz qiziqsangiz? Robot yaratmoqchimiz. O'ziga hamma yaratgan protez robot biladi-ku? Qo'li yo'q, oyog'i yo'q o'shalarga yanada ulkan ana qilingan robot yasamoqchimiz. Qanchada endi o'rgana olaman, shunaqa ishlarni qila olaman deb o'ylaysiz? Oldimizga maqsad qo'ydik. Xudo xolasa 5 oyda o'rganib, yana cho'zilib, 6 oy, 7 oy yana o'rganib, o'zimiz ustimizda ishlab chiqaramiz shu narsani. Endi hozir o'rtoqlaringiz ichida bormi yana ko'p qiziqadiganlar? Bor, qiziqadiganlar. Qo'ybek aka mana mahalla yetakchisi bilan birga qo'shilib olib keldik. Tanishlar yurdik ko'chalarda olib keldik. Mana bir to'g'ri o'zim keldim, menga qiziqib yana 10 ta bola keldi. Oldi ishsiz yurdingiz. Oldi ishsiz yurdim. Mana bu yerga kelib 5 oy o'rganib. Endi shu sohani egallab. Sohani egallab. 5 oy o'rganib, mana bitta sohani egasi bo'lyapsiz. IT mutaxassis bo'lmoqchisiz-a? Mutaxassis bo'lmoqchisiz. Texnopark ochilganiga ko'p vaqt o'tmagan bo'lsa-da, yaqinda yosh jamoa yana bir loyihani amaliyotga muvaffaqiyatli joriy etdi. Hozirgi kunda yoshlar texnoparkini o'rnini tushuntiradigan bo'lsam sizga, biz yoshlar texnoparki o'z komandasi bilan, o'quvchilarimiz bilan Ohangaron shahridagi elektron poliklinikani tashkil qildik. Va hozirgi kunda kuni kecha Ohangaron shahrini tez tibbiy yordam platformasini shakllantirishga ulgurdik. Biz esa jarayonni o'z ko'zimiz bilan ko'rishga oshiqdik. Ohangaron shahar tez yordam eshitaman. Ayni paytda biz Ohangaron shahar tez tibbiy yordam bo'limining dispetcher xonasidamiz. Bu yerda yaqinda yoshlar texnoparki bilan hamkorlikda yangi loyiha yo'lga qo'yildi. Ishlayapmiz. Bugundan boshladik bu ishni. Bizga asosan buning qulayliklaridan biri bizga har bir soniyamiz, bilasiz, qadrli albatta. Bu tizim bizga manzillari tez topib beradi biz uchun. Mana hozir bizga chaqirig'imiz tushdi. Mana bu tizim orqali bizga mana manzilni aniqlab olamiz. Mana bu yerga manzilga kiritamiz. 4-chi mikrorayon mana manzillarimiz chiqib keladi. Mana 4-chi mikrorayon tanladik. Mana uylar. Mana bu yerdan tanlaymiz. Xonadonga kiramiz. Mana xonadon. Endi bu yerdan mana haydovchi brigadalarimizni tanlaymiz, ya'ni 3-chi brigada. Mana planshetimizga tushadi bu chaqirig'imiz. Mana o'zi tushdi. Ular planshetiga yetib bordi va chaqiriq bo'yicha ular yo'naladi. Tezkor brigada yana qaysidir hamyurtimizning dardini yengillatish maqsadida yo'lga chiqdi. Endi ularning plansheti eng yaqin masofa va aniq vaqt rejimini ko'rsatadi. Texnopark jamoasi esa tez yordam kutayotgan sohalar rivoji uchun ko'makka shoshadi.